Ertaginam. Yana buzildimi? Katta katta bo'lganman-da, kursdoshlar. Ya, o'g'limiz keldi. Assalomu alaykum, ada. Student. Tuzukmisiz, ada? O'tirganda bitta savollar. Kursdoshlarim, ada. O'zi kontrakt o'qiysanda, manga yana mehmon olib kelasanmi? Xush kelibsizlar, yigitlar. Ota onang yaxshimi, onang? Kiringlar. Fu, buncha chang urdi, uylar buncha kichkina. Kattasi kerakmi? Uyni kattasi kerakmi? Kiraver o'zi kichkinasiga, keyin kattasini ham qilamiz. Omin. Sizlar keldinglar, balo kelmasin. O'zi qachon ketyapsizlar? Ertaga ketamiz, a? Dushanba ketinglar. Ha, bular bekorchimi sanga? Ishlari bor. Ertaga ketasizlar, ha? Oyi, o'rtoqlarimga katta gapirib qo'ygandim-da, demzira deb osh qilib bering. Qilib beraman, o'g'lim. Qo'y ikkidan bo'lsin. Otnikidan bo'lmaydimi? O'tniki ham bo'ladimi? Qazi deyapti. Kulma. Amaki? Tualet bormi? Yo'q, biz inanib kelayotganku. Ha? A, bor, конечно. Ko'rsata olasizmi? Yo'q. Amaki, qayerda u? Ha, Xola, jakuzi yo'qmi? Jakuzi nima? Cho'milishga-da. Ha, bizda optava bor. Aptava nima edi u? Optimallashtirgan cho'milish asbobi. Amaki, uzoqmi?